Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Hozir sizlar bilan ko'prikda harakatlanish tartibi. Demak, qayrilmoqchi bo'lgan haydovchilarga, demak, qanaqa qayrilish, ya'ni orqaga qaytib ketish haqida ma'lumot berib o'taman. Mana qaranglar, yo'lning o'rtasida bordyur turibdi. Mana men orqaga qaytib ketishim kerak. Orqaga qaytib ketishim uchun, demak, nima qilish kerak? Mana ko'prik keladigan bo'lsa, ko'pchilik ko'priklarda mana e'tibor berib yuringlar. Demak, nima qilinadi? Ko'prikka chiqadigan joy bor, ko'prikdan tushadigan joy bor. Hozir mana sekin poворотni yoqamizda, ko'prikka chiqamiz. Faqat yon tomondagi mashinalarga e'tibor beramiz. Demak, u bizga yo'l berish kerak. Biz asosiy yo'lda ketamiz, belgilarga qarayverib. Poворотni yoqildi, o'ng bo'lagiga o'tib olamiz. Va sekin ko'prikka chiqishni boshlaymiz. Chiqayotganda bizda 3-chi pog'onaga olish kerak. 3-chi pog'ona, demak, o'rtacha pog'ona bo'ladi. Lekin mana bu qayrilishlarda nima qilinadi? Markazdan qochma kuch ko'payib ketadi. Mana hozir tezlikni kamaytirib 2 ga olishimiz kerak. Mashina tortmayapti. Mana 2 da bemalol xotirjam chiqyapmiz. Tezlik qancha kamroq bo'lsa, markazdan qochma kuch shunchalik kam bo'ladi. Markazdan qochma kuch degani nima degani? Demak, markaziga qarama-qarshi yo'naladi. Mana bitta katta tezlikda yursangiz, mana Damas ham sekin yuribdi. Katta tezlikda yuradigan bo'lsa, demak, Damas ag'darilib ketib qoladi. Tak, mana ko'prikning ustiga chiqib oldik. Endi sekin yana poворотni yoqib, nima qilinadi? Ko'prikdan tushishga harakat qilamiz. Mana o'rtada bizda belgi bor. To'siq o'ngdan yoki chapdan chetlab o'tish degan belgi. Mana biz u to'siqni o'ngdan chetlab o'tamiz. Mana sekin yana pastga tushamiz. Yana xavfli burilish, demak, yo'l qayrilyapti. Bunaqa joylarda nima qilinadi? Tezlik kamaytiriladi. Katta tezlikda mashina ag'darilib ketib qolish ehtimolligi bo'ladi. O'shaning uchun nima qilinadi? Tezlikni kamroq ushlash kerak. Mana ehtiyot bo'lib sekin tushamiz. Mashina narsiga e'tibor beringlar. Ko'prik tepadan ko'rinishi kapalakka o'xshaydi. Mana razvorot qoldi. Va to'g'riga bemalol ketsak bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.